Assalomu alaykum hamma kanalimiz a'zolariga. Keyingi navbatda zakazlarimiz o'z egalari tomon ketmoqda. Bu yerda hozir mana 4 ta qolipni komplet holat zakaz berishgan. Mana pena generator 4 dona qolipni, latok tumbasi, bu yoqda santenikalar turibdi. Rastvor bochkasi mana 2 tal bochkan 40 tayyorlangani. Bu yoqda mana bonusiga bitta 1000 tash yetadigan 10 kilolik geldan qo'shib berganmiz. Hozir bu akamiz o'zida kompressori bor ekan, kompressori narxini ayirtasam qolgan narxni chiroyli qilib kelishtirib qilib berdi ekanmiz, xudo xolasa. Bu akamiz ashi prostoy qolipimizdan oldi mana bellarda har 20 sm chaspay tushgan. Nargisda yevro qoliplarimiz va profil tushadi orasiga, bunisi chaspay tushgan. Ashi qoliplarimizdan kelib kecha ko'rib ketib, zakaz berib ketgan, xudo xolasa mana bugun ketyapti. Bu adresi hozir Namangan viloyati 3 tumaniga ketyapti, xudo xolasa. Ekanlarimiz olib borib undan chiroyli qilib kuchlar o'rgatib bergan ketyapti. Xolos hozir mikserlarni sonlayapti ichiga, yangi korobka holatda ketyapti. Mikserlarni uchlarini ham girdobini kattalashtirib ishlab beryapmiz. Bundan olib turib izbalari. Ichkarida oqlarga pena bo'lib, gaza bo'lib, shundan bir qator arzonli qilib o'tamiz. Bu ustalarni ishlashyapti hozir. Bu gaza bo'lib shunamiz. Bu har kim tanishtirib o'tyapmiz. Yo'lda mana pena bloyimizdan chiqadigan ishlar mahsulotini maket holatda qo'yib qo'yganmiz. Lato listda burchak kolonna ishlari va 20-30-60 standart ishlar ishlab chiqaradi. Uyimiz mana burchak ko'rinishini hozir qisqacha maket holatda qilib qo'yilgan. Mana shunaqa qilib armaturlardan karkaslar to'qib tashlab betonlarni quyilsa, to'g'risi anchagina loydan, paxsadan, shilaka bloydan qaraganda mustahkamroq chiqadi. Uyimiz ham issiq, yozda salqin, qishda issiq qilib berib turadi. Bu yerda mana yevro komplektlarini yana bir qator tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bir dona pena generatorimiz bo'ladi. 2 tal bochkan 40 tayyorlangani, rastvor bochka 3 ta 20-30-60 razmerdagi qolipimizdan bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, har 20 sm choklarga profil to'qish qilgan va tumba latoylarimiz bo'ladi. Kompressor, mikser, xudo xolasa hammasi ichida chiroyli holatda qilib beriladi. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz bor. Qo'shni davlatga, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston davlatlariga neytralka zonagacha kirgizib beramiz. Va o'rtasi teshikli lego qolip so'ragan akalarimizga o'rtasi teshik qoliplarimiz ham bor. Bu yerda mana bu qolipdan chiqqan ishlarimizni terib qo'yganmiz. Mana teshiklarni ko'rishingiz mumkin. 100 litr bo'yi teshilgan chok boshlari, siyaskalari juda chiroyli holatda mana. Qattiq qilingan, juda mustahkam. Ekranda raqamlar qoldiramiz. Pena bo'lib, gaza bo'lib, tushunasiz kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, Alloh xolasa. Telegram, WhatsApp hamma yoq bor mana shu yerda. Chetdan kuzatib turganlar bo'lsa, bemalol WhatsApp, Telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. Bilan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar.